Bir talibi ilim, bir talaba doim darsga kelsa, darsda uyqusirab o'tirar ekan. Qachon dars bo'ladi va ustoz unga e'tibor beradi, u holdan toygan, uyqusiragan, ba'zida uxlagan holatda uni ko'radi. Kunlar davomida shuni guvohi bo'lganidan keyin u uning o'rtoqlaridan so'radi. O'rtoqlaringiz nima ish qiladi? Har doim darsda uyqusirab o'tiradi. Nima muammosi bor? Kechqurun ishlaydimi? Biz unga ishlamasin, darsini qilsin, biz pul beramiz unga. Qanaqangidir muammosi bormi? U muammoni yechishlikka biz yordam beramiz. Demak, mana shunday holatda ularga taklif bildirdi. O'quvchilar uning o'rtoqlari aytishdiki, yo'q, bu kechqurunni bilan Qur'on o'qiydi. Subhanalloh. Kechqurun yotmaydi, Qur'on o'qiydi. Va ustoz u talabani oldiga chaqirib, kechqurun bilan siz nima qilasiz? Faqat darsda uyqusirab o'tirasiz deganda, men Qur'on o'qiyman dedi. Qur'ondan necha pora o'qiysiz deganda, yo'q, men necha pora emas, to'liq har kechqurun xatm qilaman dedi. Subhanalloh. Shuning uchun kunduzi dars bo'lganda kechqurun yotmaganim sababli uyqusirab o'tiraman. Ajoyib. Ustoz aytdi, sizga bir taklifim bor. Qanaqangi taklif? Kechqurun Qur'on o'qiyotgan vaqtingizda xuddiyinki menga o'qib berayotganday tasavvur qilgan holatda o'qing dedi. Demak, xuddiyinki ustozga dars topshiryapti, ustoz uni ustiga qarab turibdi deganda o'qing dedi. Kechqurun Qur'onni endi ochayotgan vaqtda tasavvuriga keltirdi, ustozi meni ro'paramda xatolarimni ko'rsa meni urishadi. Men tajvid bilan chiroyli xato qilmasdan dadil o'qishim kerak degan niyat qildida Qur'onni boshladi. Ertalab bo'ldi. Ertalab kelib ustoz undan so'radi. Birodar, necha bora o'qidingiz? Ustoz, men mana shu narsalarni ko'z oldimga keltirdimda Qur'onni boshladim. Yarmiga kelib qoldim. To'liq o'qiy olmadim. Chunki men sergakroq turib, sizga o'qib berayotganday darajada o'qidim. Men Qur'onni yarmini o'qib bildim. O'qituvchi ichidan xursand bo'ldi. Demak, uning niyati endi bildirayotgan taklifi unga kor qilyapti, foyda beryapti. Oxirroqda aytamiz nima uchunligini. Unday bo'lsa dedi, ertaga kechqurun Qur'on o'qiyotganingizda xuddiyinki Jabroil alayhissalomga o'qib berayotganday o'qing. Kechqurun xuddi shunday qildi. Jabroil alayhissalomga o'qib berayotganday tasavvur qilib, shuni niyat qilib o'qishlikni boshladi. Ertalab keldi, ustoz aytdi, necha pora bo'ldi deganda Baqara surasigina bo'ldi, tamom 2.5 pora. Undan u yog'ini o'qiy olmadim. Shuni ham kechqurunni boshidan qariyb bomdodgacha o'qib berdim dedi. Unday bo'lsa dedi, ertangi kun Sarvar koinot payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga o'qib berayotganday o'qing. Shunday qildi u. Bu kunus keldi. Qancha bo'ldi desa, hech qancha bo'lmadi. Men payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni niyat qilib o'qishlikni boshladim. Fotihadan u yog'iga o'ta olmadim. Ustoz ichidan sevinaverardi. Unday bo'lsa dedi, bugungi kechqurunda siz Robbal alamin Qur'onni nozil qilgan zot Allohga o'qib berayotganini niyat qilib, Robbal alaminga Allohga, ya'ni xolis
Allohga o'qib bering dedi Qur'onni. Va bugunkisi keldi yana abgor holatda charchagan, qiynalgan, ko'zlari yumuq yumulay degan holatda keldi. Ustoz undan so'radi: "Qancha bo'ldi?" Alhamdulillahi robbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. Tamam. Mana shuni gina kechasi bilan o'qishlikka men qodir bo'ldim. Shundayga ham zo'rg'a bomdodga yetdim. Bomdod qazo bo'lay dedi. İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. Robbim, sendangina so'raymiz va sengagina ibodat qilamiz degan oyatni o'qidimda o'yladim. Ya robbal alamin, iyyaka na'budu, ya robbim, senga ibodat qilamiz va iyyaka nasta'in, yordamni sendan so'raymiz degan oyatni o'qidimda tafakkur qildim. O'zimiz Allohga ibodat qilamizmi? Va yordamni Allohdan so'raymizmi? Yoki rahbardan so'raymizmi? Yoki o'g'illar otadan so'raydimi? Yoki o'rtoqlardan so'raydimi? Yoki ish boshi katta ish bilarmonlardan so'raymizmi? Degan oyatlar, fikrlar, tushunchalar, qarashlar meni undan u yog'ini o'qishlikka yuragim botin olmadi. Dedi. Va ustoz aytdiki, siz bundan bu yog'iga amallar qilayotganda, hammaga taalluqli bu. Amallar qilayotganda bir narsaga e'tibor beraylik. Bugun kiyimlarimiz go'zal. Mashinalarimiz go'zal. Xonadonlarimiz chiroyli. Ba'zi birlarimizniki hashamatli. Lekin bu holatlar yuzi yaltiroq, ichi qaltiroqqa o'xshaydi. Chunki bu hashamatlar, bu chiroylarni tagida iymon o'ziga yarasha. Haqqoniylik o'ziga yarasha. Har bir ishni qilayotganda xudojo'ylik, Allohni roziligini istab qilishlikni foizi kamroq. Buni men shundayman, men yaxshiman, siz jamoat ozgina demayapman. Aslida bizlar ham xuddi shunday. Lekin o'nglanaylik. Bugungi kundagi olib borilayotgan ishlar riyo. Odamlar ko'rsa. Odamlar ko'rsa nima deydi? Odamlar bizni ko'rsa zo'r desin. Mana shunday holatda qilinadigan ishlar. Alloh taoloni o'zi fazl bersin. Bugungi kunda mana shunday narsalarni ortib borayotganligi bizni sizni qiynaydi. Ertangi kunlarda, qiyomatga yaqin bo'lgan kunlarda bizlarni ertaga uyaltiradi, birodar. Bugun biz xarxasha qilyapmiz. Urushyapmiz. To'palang qilyapmiz. Nega? Dunyo uchun. Bir-birimiz bilan salom alik qilmaymiz. Bir-birimiz bilan kelishmaymiz. Bir-birimiz bilan tortishamiz. Sabab nima? Sabab dunyo.